Salom hurmatli tomoshabinlar. Bugun sizlarga dunyoda temir odam nomi bilan tanilgan mana bu rossiyalik sportchi haqida aytib o'tamiz. Ushbu sportchi Yuriy Vlasov bo'lib, u 1935-yilda Ukrainada tug'ilgan. U bolaligidanoq sportga qiziqqan hamda og'ir atletika, ya'ni tosh ko'tarish bilan muntazam shug'ullangan. 24 yoshida u dunyodagi eng kuchli odam sifatida mashhur bo'lgan amerikalik sportchi Paul Andersonning rekordini yangilagan va shu orqali sayyoradagi eng kuchli odam nomini olgan. 1960-yilda Rimda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarining tosh ko'tarish musobaqasida umumiy hisobda 537,5 kg toshni ko'tarib, jahon rekordini o'rnatgan va musobaqada mutlaq g'olib bo'lgan. Keyinchalik u o'zining ushbu natijasini 580 kg'gacha yetkazgan. Yuriy Vlasov ana shunday yutuqlari ortidan dunyoda eng kuchli odam hamda temir odam nomlari bilan mashhur bo'lgan. Sportchilik faoliyati davomida u bir necha bor jahon kubogi va olimpiada o'yinlarida g'oliblikka erishgan. Barchamiz bilgan mashhur amerikalik aktyor hamda bodibilder Arnold Schwarzenegger ham yoshligidan ushbu sportchiga o'xshashni orzu qilgan. Arnold Schwarzenegger o'z intervyularida bolaligidan Yuriy Vlasovga o'xshash uchun tosh ko'tarish bilan shug'ullanganini va u hayotidagi kumiri bo'lganini aytib o'tgan. Ushbu aktyor 1988-yilda Moskvaga filmda suratga tushish uchun kelgan. O'shanda Schwarzenegger Amerikaga qaytish uchun olingan samolyot biletlarini qaytarib berib, bolalikdagi kumiri Yuriy Vlasov bilan uchrashgan. Bu uchrashuv bir necha soat davom etgan. Shundan keyin u samolyotga qayta bilet sotib olib, uyiga qaytgan. Yuriy Vlasov 1967-yilda o'zining sportchilik faoliyatini yakunlagan. U hayoti davomida nafaqat sportchi, balki yozuvchi hamda siyosatchi sifatida ham faoliyat yuritgan. Yuriy Vlasov sobiq ittifoq xalq deputati, Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi a'zosi va Og'ir atletika Federatsiyasi rahbari kabi lavozimlarda ishlagan. Shuningdek, u yozuvchi sifatida o'nlab maqolalar va bir necha mualliflik kitoblar yozgan. Bugungi kunda ushbu sportchi 83 yoshda bo'lib, Moskva shahrida istiqomat qiladi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.